Assalomu alaykum, bizlarning kuzatuvchilarimiz. Bizani bugungi ikkinchi xizmatimiz Katovonda bo'lib o'tadi. Zumrad onajonimizni 49 yoshlari bilan farzandlari, qizlari, oila a'zolari nomidan tabriklab keldik. Umrlari uzoq bo'lsin, ilohim ko'p yoshlarga kelsin. Bizani kuzatishda davom etinglar. Asl dekor jamoamiz sizlar uchun doim harakatda. Alaykum, aziz mehmonlar, xonadon sohibiyu sohibalari, sulola vakillari. Mana bugun Zumrad onajonimizni shukrona ayyomlari munosabati bilan, tug'ilgan kunlari munosabati bilan, 49 yoshingiz munosabati bilan farzandlaringiz, qizlaringiz Nafosat, Anorgul akalarimiz nomidan, o'g'illaringiz Mahmudjon, Qodirbek og'alarimiz nomidan shukrona ayyomingiz bilan tabriklab keldik. Umringiz uzoq bo'lsin, ilohim. Ko'p-ko'p yoshlarga kiravergaysiz, har doim shunday yaxshi kunlardan boshlaringiz chiqmasin. Asl dekor jamoamiz nomidan ham bugun sizni shukrona ayyomingiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Farzandlaringiz nomidan shunday umra safarga sertifikat olgan ekanlar, siz olishgan ekan, yo'llanmani olish ham nasib etsin, ilohim. Tabriklaymiz. Duodasiz doim erta kech, g'ubor yo'q dilimsiz ona, qiyosingiz topilmaydi hech, eng chiroyli gulimsiz ona. Atir gulga parvolarim yo'q, qizg'aldoqqa navolarim yo'q, mehringizday davolarim yo'q, eng chiroyli gulimsiz ona. E'zozligim jannat iforim, siz bor yodga tushmaydi zorim, boyligimsiz oh beg'uborim, eng chiroyli gulimsiz ona. Yuzingizga ziyolar jamdir, sal ko'rmasam ko'zlarim namdir, sizga ming yil xizmatim kamdir, eng chiroyli gulimsiz onada farzandlaringizni nomidan sizni shukrona ayyomingiz bilan tabriklaymiz. Bir qarsak chalib qo'yasizlar shu onajonimiz uchun. Yaqinlaringizdan chiroyli tilaklar eshitamiz siz uchun, marhamat. Eshitamiz, marhamat. Tabriklang. Uzak olsun, tebriklerim. Kızım uzak olsun, artık çoluklu olsun, balası köp olsun. Bekbulat ama bering. Yaxshi tug'ilgan kuning bilan tabriklaymiz. Yoshingga yosh, davlatingga davlat qo'shilib, 120 yosh berib, aql to'liqlarni boqib, umrlari uzoq bo'lib, 120 yoshlarga kirib o'tirgaysan. Yaxshi aql qo'shaman. Baxtimizga uni qizini, ota-onasini, turmush o'rtog'ini baxtini sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, hech vaqt kasal bo'lmasin. Ko'ngildagi ishi yaxshi murod maqsadlarga erishgay. Niyatimiz bor. Bolalarni u ya bolam bilan degandan shu. Hammangizni bundan ham uzoq etib o'tirish hammamizga nasib etsin. Shu hozir shu men bilan turmush qurgani 30 yil bo'ldi. Yana 30-40 yilda Alloh taolodan tilayman. Tinchlik, xotirjamlikda o'tkazib, baxtli bo'lish hammamizga nasib etaversin. Hammangizga rahmat. Zumrad seni tabriklayman. Umring uzoq bo'lsin. Xudoyim shu bolalaringni taxtini, baxtini yana birgaysan. Qodirbek, Mahmudjon bolalarim sog' yurgay. Xudoyim shu qadr berganni uylantirib, baxtli, cho'g'liq, yo'lliq berib o'tirmoq nasib etgay. Bekpo'lat og'am bilan teng yashash, teng qarg'aysizlar. Ne niyatlaringiz bo'lsa yetgaysizlar. Alloh taoloni o'zi ko'nglingizda ne maqsad bo'lsa yetirgay Xudoyim. Baxtli bo'lgaysizlar Xudoyim. Bugun Zumrad singlimni tug'ilgan kuni ekan, Xudoyim ko'p yoshlarga kirgay. Bular bilan teng yashab, teng qarib, bola chaqalarni rohatini ko'rmak nasib etgay. Shu bergan podarkalari bolalarni Xudoyim hamisha. Umra safarlariga sog' omon borib kelib Xudoyim. Hajini haj qilib o'tirgaylar Xudoyim. Umrlari uzun bo'lgay. Biz bilan mo'may yaxshilarni baxtini, taxtini sevib so'yirgay. Shular bilan teng yashab teng qarigay Xudoyim. Sog' omon yurgaysizlar. Rahmat. Zumrad apim 100 yoshlarga kirgan. To'ylar to'tirgan. Gelinlar rohatini ko'rsin, joni sog' bo'lsin. Tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Chiroyli tilaklarni marhamat. Assalomu alaykum. Xudamni ömürgünü uzaq olsun. Sağlık, salamatlik. Xudo meni qatnashdan bir amonsa o'ylantirib, sog' omon. Doim baxtli, taxtli bo'lsinlar. Bekpo'lat xon bilan tinch yashasin. Shu umrgini uzoq bo'lsin. Tabriklayman. 100 yoshlarga kiring. Ilohim aytganlaringizga yaxshi niyatlaringiz hamrohingiz bo'lsin. Eshitamiz, keling yana chiroyli tilaklar eshitamiz, keyin o'ngilgularimiz bo'ladi, marhamat. Assalomu alaykum. Qo'ng'shi va qarindosh tog'larlar. Mana bugun Zumradxonni tug'ilgan kuni ekan. Bekpo'lat ikkisi teng qarisinlar. Aqliq, cho'liq, yo'liqlar ko'rib o'tirgan Xudoyim. Shular baxtına suyanib, akasi, opasi ham sog' salomat o'ynab yurib yurgaylar Xudoyim. Shu oilangizni hammasiga salomat tilayman. Zumrad sog' salomat yurgaysan. 100 yoshlarga kirgaysan. Hammalarni tabriklayman. Sog' bo'linglar. Chiroyli tilaklaringiz uchun sizlarga ham kattakon rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Farzandlari bor ekan, bulardan ham chiroyli tilaklar eshitamiz siz uchun onajonimiz, marhamat. Marhamat, eshitamiz sizlardan chiroyli tilaklarni onajonimiz uchun. Yandağa bola demesi. Ilohim Endi Mahmudjon ayt. Menga ilohim. Qo'l ochdim. Bugun siz uchun ko'nglingiz istagi ijobat bo'lsin. Boringiz ruhimga beradi taskin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ilohim umra safarlarına borib kelishda ham shunday sizlarni kutib olish nasib etsin bizlar ham. Sog' omon borib kelgaysizlar, umringiz uzoq bo'lsin, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. O'yingilgilarimiz bo'ladi endi, eshitamiz, o'ynaymiz, rasmga tushamiz.